Sog'inchdan uyg'onar yuraklar, baxt tilar eskirgan tilaklar. Rost bo'lar biz ko'rgan ertaklar, yangi yil eng yaxshi yilim bo'ldi. Qor yog'sa shamollar tamog'im, qor bola bo'ladi o'rtog'im, senga bir ilinjim, so'rog'im, yangi yil eng yaxshi yilim bo'ldi. Sen kelsang yayraydi dilginam, sovuqdan achishar qo'lginam. Yaxmalak muzlagan yo'lginam, yangi yil eng yaxshi yilim bo'l. Quyoshdan bezimay kunlari, oy meni izlasin tunlari, tin olsin onamning qo'llari, yangi yil eng yaxshi yilim bo'l.